davriy sistema va davriy qonun 64 test o'zbekcha to'plam bo'yicha 65 test ruscha to'plam bo'yicha demak kalsiy oksidi va kalsiy nitridi berilgan kalsiy oksidi da kalsiyni qirq ikki izo izotopi kislorodni 16 olti izotopi kalsiy nitridida kalsiy nitridi azotni 15 besh izotopi kalsiyni bo'lsa qirq izotopi berilgan mana shundan iborat aralashma oksid va nitriddan iborat aralashma 0,8 sakkiz mol ekan ikkalasini moli demak umumiy 0,8 molni berish kerak demak kalsiy oksidi x mol bo'lsa kalsiy nitridi 0,8 sakkiz minus x mol. ik mol ikkalasini yig'indisi o'shanda 0,8 ni beradi endi kalsiy oksidida va kalsiy nitriydi aralashmasida mana shu 0.8 mol aralashmada 50 mol elektron mavjud ekan 50 mol elektron bor ekan Xo'p. 1 mol kalsiy oksiddagi elektronlarni sonini hisoblasak bo'ladi kalsiy 20-chi element kislorod 8-chi element va 1 mol kalsiyda 28 ta elektron bo'ladi 28 ta elektron bo'ladi Xo'p, 28 ta elektron endi bizga berilgan x mol kalsiy oksidi demak 28x bo'ladi kalsiy oksididagi elektronlarning moli plus kalsiy nitridini hisoblayman endi kalsiy yigirmanchi element 3 ta kalsiy bor plus azot yettinchi element 2 ta azot bor 14 ga qo'shsam 60 ni 74 chiqadi demak 74 ta elektron bor 1 mol mana bu 74 ta elektron bor 1 mol kalsiyni nitridida 0,8 sakkiz x sakkiz minus iksga ko'paytiraman molga yetmish to'rt ko'paytirilgan nol minus ik bunda chiqadi kalsiy nitriddagi elektronlar va ikkalasini e umumiy yig'indisi 50 ga tengligi berilgan 50 mol ekanligi Xo'p. endi ushbu tenglamani ishlaymiz Xo'p, birinchi bo'lib 74 to'rtni 0,8 ga ko'paytiraman ellik to'qqiz u kelib chiqadi bunda demak 59 butun 2 Xo'p, oh, 74 x berde, minus bo'lib bu yerda plyus x bor mana bu yerda va minus 74 x ham chiqdi qavsdan. barobar 50 mol bo'lyapti endi 50 molni bu yoqqa 59.2 dan ayirish qilib o'tkazaman bu yerda plus turibdi musbat turibdi manfi bu bu tomonga o'tadi endi mana bu ikkalasidan ayrilgan qiymatini esa bu yoqqa o'tkazaman Minus, bu yerda chunki ko'rib turibmiz manfiy son chiqadi baribir minus plyus yigirma sakkizdan minus yetmish to'rt bo'lib turibdi yetmish to'rt katta bo'lgani uchun yigirma sakkizdan bu yerda manfiy son chiqishi aniq bu yerdan chiqqan ixni qiymatini bu tomonga o'tkazsam musbat bo'lib o'tadi o'sha uchun manfiy bo'lgan son bu yerda nima qoladi demak to'qqiz butun ikki to'qqiz butun ikki qoldi barobar o'ttiz demak agar yigirma sakkizdan ayiradigan bo'lsam yetmish to'rtni minus qirq bo'ladi bu tomonga o'tkazsam plyus qirq bo'lib o'tadi 46, boulad, kesan, 46 46x. x ga teng x ni topish uchun to'qqizu ni 46 ga bo'lishim kerak bu yerda 0.2 chiqadi 0.2 chiqadi chunki 92 ni 46 ga bo'lsam 2 ikki chiqadiku to'qqizu ni bo'lsam 0.2 chiqadi x 0.2 degani mana bu yerdagi kalsiyni oksidi 0.2 mol, a bu yerdagi 0.6 mol kalsiy nitridi degan. agar nol sakkizdan nol ikkini ayiradigan bo'lsam Xo'p, so'rayotgan narsa oksidining massasini hisoblang kalsiy oksidining massasini hisoblang 42 ikki topib berilgan 42 ga 16 ni qo'shsam kalsiy oksidining 1 molini massasi 40 58 gram bo'ladi 58 gram taqsim mol demak mayar massa bo'ldi 0.2 molini massasini hisoblashim kerak bu yerda bo'ladi demak 11.6 gram 11.6 gram बह जवाब